Hurmatli obunachilarimiz, sizlarga navbatdagi reklamamiz, xudo xohlasa, 2013-yilda ishlab chiqarilgan Sparkni zo'ridan kelib turibdi, hurmatli obunachilar. Mashin egadan, 4 tana yumshoq balon bor. Краска si абсолютно 100% родной, hurmatli obunachilar. Mashina umuman gap bo'lishi mumkin emas. Mashinani bemalol xohlagan ustalaringga tekshirtirib olaveringlar deb turibdi, hurmatli obunachilar. Mashina umuman gap bo'lishi mumkin emas. Парковка tayyor, xudo xohlasa. Jo'raya yechib qolasan парковка ni. Паркоп sarkopini berib beradi. Mashina расход umuman etmaysiz. Metan gazlari bor, mejigar pultlari bor. 3 pozitsiya, hurmatli obunachilar. Yine боковой lar электронный yanglanadi. Monitorlar bor, ajoyiblaridan yine. Bu yerda yine nelar ham turibdi. Siz ayting, nima edi? 129 000 dedi. 129 000 yurgan atiga. Mashina umuman расход ekan. Ajoyib состояние da. Gap bo'lishi mumkin emas, motorlarni kulish degan emas. Motori ходовой da umuman ishi yo'q. Hurmatli obunachilar, mashina Amirobod avtosavdoda bo'ladi. Bemalol kelaverasiz. Egalar narxini 65 million so'm aytib turibdi. Ustunda yana savdosi bor. Barter xizmatini ishlab beramiz. Yetmaganlar qarashini etib beramiz. Kredit variantini ham ishlab beramiz, hurmatli obunachilar. Bemalol telefonlar bog'lanishib kelaverasizlar. Ma'lumotlarni telefondan olaverasizlar. Mashina 100% родной. Oldi sotdi bo'lgan emas, bir odam olib beradigan salondan olib. Bemalol kelaveringlar, mashina Amirobod avtosavdoda. Mashinalarimiz ko'p. Telefon nomerlarini profilda qoldirib o'tamiz. Yetkazgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar. Videolarimiz yoqsa, layk bosish esdan chiqmasin.